Buxoro viloyat adliya boshqarmasi tomonidan teatr konsert tashkilotlari, ta'lim muassasalari va shahar tuman madaniyat markazlarida ishlab, ishdan bo'shagan va pensiya tayinlangan artistlar va badiiy xodimlarga ularning pensiyalariga ustamalarning to'lanishi ahvoli monitoring qilindi. Budjetdan tashqari pensiya jamg'armasi Buxoro shahar bo'limiga kiritilgan so'rov xatiga asosan, yuqorida aytilgan tashkilotlarda va lavozimlarda ishlab pensiyaga chiqqan bir necha fuqarolarga esa imtiyozli pensiyaga chiqqani uchun pensiyani hisoblash bazaviy miqdorining 75% foizlik ustama to'lovlari to'lanmaganligi aniqlandi. Viloyat adliya boshqarmasining qonuniy aralashuvi natijasida ushbu pensionerlarga 50% miqdorda imtiyozli pensiyaga ega bo'lgan Zey Aminovga esa 75% miqdorda ustama to'lanishi ko'rsatildi va bu avgust oyidan boshlab to'lab kelinmoqda ustamalar. Adliya boshqarmasi aralashuvi bilan nafaqaxo'rlarga to'lanmayotgan ustama pullari to'lanib berilishi boshlandi. Pensiyaga chiqqanimga 5 yil bo'ldi. Menga ustama to'lanmadi 50%. Yaqinda shu yil oyida menga adliyadan telefon bo'ldi. Ki sizga shuna 50% qo'shilmagan, shuni borib aniqlashtiring, shuna nima qiling deb. Men turib bordim keyin. Bordim, menga aytdilar, hozircha biz adliyaga qog'oz o'tamiz. Qog'oz o'tgandan keyin javobini bergandan keyin biz sizni chaqiramiz dedilar. Adliya boshqarmasining qonuniy aralashuvi munosabatida bizga 50% ustama qo'shildi. Avgust oyidan buyon to'lanyapti. O'z navbatida jismoniy va yuridik shaxslarning huquqlarini himoya qilish va qonuniylikni ta'minlash maqsadida adliya idoralari tomonidan har bir fuqaroning murojaati qonunda belgilangan tartibda ko'rib chiqilib, buzilgan huquqlarini tiklash chorasi ko'rilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.